Nima? 3 million? Endi qimmat atir olishda umuman hojati yo'q. Buni hamma biladi. Hozirgi kunda bitta original atirning narxi 2 million so'm yoki 3 million so'm, lekin har safar har xil hidni o'zimizda sinab ko'rgimiz keladi, lekin buncha pulni har oy kim topadi? Parfum Story komandamiz bilan biz buni yechimini topdik. O'sha qimmat, brendiviy, trendiviy atirlarni biz sizlarga grammlab beramiz. Xohlasangiz 5 milligram, xohlasangiz 10 milligram, xohlasangiz 20 milligram. Narxlar yo'q, unaqa qimmat emas. 10 milligrammi atiga 50 ming so'm. Biz sizlarga rad etib bo'lmas taklifni beramiz. 5 talik naborimiz. E'tibor beringlar, atiga 149 ming so'mga xarid qilib olishinglar mumkin. Bu aksiyamiz 10-noyabrgacha amal qiladi. Dastavka O'zbekiston bo'ylab bor, lokatsiya ham qulay. Chilonzor metro, Magnum savdo markazida ishda. Ha, aytgancha bu 5 talik naborni 30 ta eng kuchli brendiviy atirlardan siz 5 tasini tanlaysiz, atiga 149 ming so'm bo'ladi, grammi 10 milligramdan. Bu videoni atirni jinnisi bo'lgan tanishlarga yuborib qo'yinglar. Videoga like bosib bizga obuna bo'lishni unutmanglar.